Moskvada choyxona palov, lag'mon, manti, boringki qadimiy taom qurtobni ham qiynalmay topasiz. O'rik choyxonasi ana shunday taomlar taklif qiladigan restoranlar tarmog'i. Bu yerga keladiganlar faqat markaziy osiyoliklar emas. Заказала я баранину с овощами. Очень всё понравилось. И заказала колбасу из конины. Первый раз ела конину, всё очень понравилось. Да. Как? Козы. Да, козы. Понравилось. А подруга заказала, Лен, что ты заказала? Какую-то лепёшку. А, какую-то лепёшку там с сыром тоже очень понравилось. Да, кутабы. Шашлыки, мясо, лепешка очень вкусная. Да, мы часто здесь бываем, нам очень нравится. Тут такая обстановка уютная, мясо вкусное, салаты национальные узбекские, лепешки. O'rik choyxonasi nafaqat Moskva, balki Rossiyaning boshqa hududlarida ham faoliyat qiladi. O'zbekistondan tashqarida bunday biznes qilish qanchalar oson yoki qiyin? Feruza Xiderova Moskvadagi o'rik choyxonalari bo'yicha ish boshqaruvchi. Nechta oshxona bor? Moskva bo'yicha mana shu o'rik 20-tacha. Biz birinchi bo'lib sentrlida ochganmiz. Ozgina eksperiment qilib, sentrdan sal uzoqroq chet joylarda ham ochib ko'rdik. Bir xil joylarda bir boshqa restoranlarimizda juda ham ko'p mehmonlar boshqa restoranlarimizga metrodan uzoqda bo'lganligi uchun vot. Sababi shu bo'lsa kerak, yopilib ketganligi. Ya'ni past balandliklari bor, hamma narsa silliq kechmaydi. Yo'q, hamma narsa silliq ketmaydi. Hozir millionlab markaziy osiyoliklar Rossiyada. Ulardan ko'plari poytaxt Moskvada rizq berishadi. Ba'zilarini men aynan o'rik choyxonasida uchratdim. Qayerliksiz? Qirg'izistondan. Qachondan beri ishlaysiz? Vobshe-to o'rik ochilgandan beri ishlayman. Endi bu yerda ko'pmi nima sizga o'xshab mana oshxonada ishlayotgan markaziy osiyoliklar, qirg'izistonlik, o'zbekistonlik, tojikistonlik? Da. Ko'p. Qirg'izistonda nima ish qilgansiz? Qirg'izistonda muallim bo'lib ishlaganman. Shu restoranda ishlayotganlar orasida mana shu O'zbekistondan ish izlab kelgan odamlar ham o'shalarni ham ishga olasizlarmi? Olamiz, olamiz. Kuxniyaga qabul qila olmaymiz. Bizda bo'lib professional povarlarimiz ishlaydi bu yerda. A zal bo'yicha posudomoyishchilikka, ofitsiantlikka, yoki anaqa-qanaqadir ishi O'zbekistondan bizda buxgalterlarimiz ham bor, kladovshitsalarimiz ham bor. Ancha yildan beri Moskvada yashab, asli o'zbekistonli ayollar qizlarimiz ishlab kelishyapti. Rossiyadagi iqtisodiy inqiroz ko'plab xususiy bizneslarga salbiy ta'sir qilgan. Ko'plari yopilgan, ba'zilari esa hajmini qisqartirishga majbur bo'lgan. O'rik choyxonasichi umuman ta'sir qilmadi. Mehmonlarimiz ko'paysa ko'payishdiki, iqtisodiyot bo'yicha hozir krizis bo'yicha juda ham ko'p restoranlar Moskva bo'yicha yopilib ketdi. Juda ham mashhur restoranlar yopilib ketdi. Ko'z tegmasin, bizani restoranlarimiz ko'paysa ko'payyaptiki, lekin kam emas. Наливайте, ханчик, чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь всем нравится она. На востоке, на востоке. Что за небо без луны? На востоке, на востоке. Что за жизнь без чайханы? Что за жизнь без чайханы?